Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, aka. Nima qilsak bo'ladi? Ha, o'tir. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Qayerdan keldinglar, aka? Iye? O'zimiz Xortumdan. Aka, bu sinfdoshlarmi? Bu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, xortumliklar bo'lsa, necha 89, 86 necha, aka? 87 lar o'tiradigan, 97, 93 lar вообще dam olyapti ekan. Videoni ko'rayotgan bo'lsa, mana shu akalarni tanisangiz, bitta like bosib, shunaqa yaqin do'stlarga yuborib qo'yasiz. Aka, boshqa biron bir kamchiliginglar yo'qmi? Yaxshimi, ma'rifat, hamma yo'g'inglar? Xo'p, yaxshi o'tiringlar.